Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Dubaydagi zirhli mashinalar ishlab chiqaruvchi Inkas kompaniyasi rahbari Ulug'bekxon Maksumov xorijda yo'lga qo'ygan biznesi va erishgan muvaffaqiyatlari haqida so'zlab berdi. Bu haqda Sputnik xabar bermoqda. Men Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida tug'ilib o'sdim. Sevimli oilam bag'rida baxtli bolaligim o'tgan. Ulg'aygach o'z oldimga ulkan maqsadni qo'ydim va oilam meni hamisha qo'llab-quvvatlab kelmoqda, deydi u. Birlashgan Arab Amirligida necha yildan beri istiqomat qilasiz va u yerga qanday borib qolgansiz? Amirliklarda yashayotganimga 11 yil bo'ldi. 2006-yilda turist sifatida kelgandim. Rostini aytsam, bu yerda qolishni rejalashtirmagandim. Ammo bu davlatda ulkan salohiyatni ko'rdim va shu yerda maqsadimni amalga oshirishim mumkinligini tushundim. Birlashgan Arab Amirligiga kelganimga qadar nima ishlar bilan shug'ullangansiz? Amirliklarga kelgunimga qadar avtomobil kompaniyalaridan birida sotuv menejeri bo'lib ishlaganman. Men savdo asoslari, ishlab chiqarish, boshqaruv, xarid qilish va logistika jarayonlari bo'yicha yaxshigina tajribaga ega bo'ldim. Bularning bari bugungi kunda erishgan muvaffaqiyatlarimning bir qismidir. Zirhlangan avtomobillar bozorida qachon va qanday qilib ish boshlagansizlar? Bolaligimdan mashinalarga juda qiziqardim, ammo bu sohada professional faoliyatim birdaniga boshlanmagan. 2006-yilda Iroqda harbiy harakatlar boshlandi va taxminan o'sha paytlarda Dubayda bir kishi bilan tanishib qoldim. Biz zirhlangan avtomobillar, BTR'lar ishlab chiqarish bilan shug'ullanishga qaror qildik. Biz askarlar, elchixonalar, armiya va tez yordam xizmatlariga zirhlangan avtomobillar yetkazib berishni rejalashtirgandik. Birlashgan Arab Amirligi hududida zavod qurishni boshladik va rostini aytsam, bu men uchun jiddiy sinov edi. Menda zirhlangan avtomobillar ishlab chiqarish bo'yicha malaka yo'q edi. Men harbiy yoki mashinasozlik institutini emas, Farg'ona davlat universitetining roman-german filologiyasi fakultetini bitirgandim. Bu ixtisoslashgan biznes bo'lgani uchun barcha narsani noldan o'rganib chiqishimga to'g'ri keldi. Bu ish avvalida sizga birortasi yordam berdimi yoki barchasini o'zingiz amalga oshirdingizmi? Yuqorida aytib o'tganimdek, ishni hamkorim bilan birga boshlagandim. Ma'lum bir bosqichda yo'llarimiz ayro tushdi va albatta oilamning qo'llab-quvvatlashi ruhan cho'kmasligimga va faqat oldinga intilishimga yordam berdi. Mahsulotingizga qanday kafolat berasiz? Sizlarning mahsulotlaringiz boshqalarnikidan nimasi bilan farq qiladi? Bizning zamonaviy harbiy va tijorat transport vositalarimiz eng yangi texnologiyalar asosida ishlab chiqariladi. Yuqori raqobat sharoitida ishlaganimiz sababli loyihalashda ham, ishlab chiqarishda ham, xususan fikrlash va kelajak uchun rejalar tuzishda ham doimo yangilik yaratishimizga to'g'ri keladi. Kafolat borasida esa ishonch bilan aytishim mumkinki, avtomobillarni tayyorlashda ishlatiladigan barcha materiallar ushbu soha standartlarga tegishli sertifikatlarga ega. Kompaniyangiz bugungi kunga kelib qanday muvaffaqiyatlarga erishdi? Kompaniyamiz Dubaydagi zirhlangan avtomobillar ishlab chiqaruvchi eng yirik korxona bo'lib, bu yil IDX 2017 yirik mintaqaviy aslahalar ko'rgazmasida 3-chi bor ishtirok etdi. Biz Dubaydagi zavodimizda loyihalangan va tayyorlangan 6 mahsulotimiz bilan qatnashdik. Shuningdek, bu yil kompaniyamiz tijorat maqsadlariga mo'ljallangan bir nechta avtomobil modellarini ishlab chiqdi. Shuningdek, dizayner va mutaxassislarimiz Inkas Titan turkumidagi BTR'larning 4 modeli ustida ish olib borishdi. Bu avtomobillar soha mutaxassislarining yuqori bahosini oldi va Afrika mamlakatlarida tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha o'z vazifasini bajarmoqda. Shuningdek, Misrdagi BMT missiyasi ham bizning avtomobillardan foydalanmoqda. Korxonangizda yilga nechta mashina tayyorlanadi? O'zbekiston prezidenti uchun zirhlangan avtomobil tayyorlash niyatingiz yo'qmi? Bir smenali ishda yilga 800 yoki oyiga 60 dona mashina tayyorlaymiz.
Yirik davlat buyurtmalari bo'lganida 2-3 smenada ishlaymiz. Hozirda ilgargiga qaraganda ishimiz 1.5 barobar ko'p. Yangi ishchilar olmoqdamiz. Tez orada oyiga 150 donadan avtomobil tayyorlash uchun ishlab chiqarishni to'liq avtomatlashtirishga o'tmoqchimiz. O'zbekiston prezidenti uchun avtomobil tayyorlash esa men uchun sharaf bo'ladi. Sizlar zirhlangan avtomobillar ishlab chiqarasizlarmi yoki ma'lum bir avtomobillarni zirhlaysizlarmi? Gap qanday avtomobillar ekanligida. Agarda tijorat avtomobili bo'lsa, biz unga zirh o'rnatamiz. Chetdan qaraganda zirhlangan avtomobil degani bu o'ziga xos qalin oyna va qoplamalardek tuyulishi mumkin. Ammo aslida hammasi juda murakkab. Har bir detal mukammal o'ylab chiqiladi. Agar biror narsa noto'g'ri hisoblansa, dizaynda salgina xato bo'lsa, tamom. Mashina hujumga uchraganda befoyda matohga aylanadi. BTR turkumidagi avtomobillar borasida esa boshqacha. Injener va dizaynerlardan iborat jamoamiz o'z avtomobillarimizni ishlab chiqaradi. Bizning transport vositalarimiz politsiya maxsus bo'linmalari, chegara patrul xizmati, huquqni muhofaza qilish organlari uchun moslashgan. Murakkab jang sharoitlariga moslashgan AR Incas Titan D brend transportyori Incas harbiy avtomobillari turkumining oxirgi yutuqlaridan biri sanaladi. Shuningdek, Incas Titan A RC, Incas Titan V va Titan S avtomobillarini ishlab chiqaramiz. Mahsulotingiz qaysi mamlakatlarga eksport qilinadi? Asosan Iroq, Afg'oniston, Saudiya Arabistoni, Misr, Yaman, Suriya hamda Afrika qit'asining qator mamlakatlariga eksport qilinadi. Boshqa davlatlarda korxonangiz filialini ochish rejangiz bormi? Hozircha yo'q. Bugungi kunda mijozlarimiz asosan Yaqin Sharq, Afrika va Osiyo mintaqalarida joylashgan. Yevropada ishga tushirilgan yangi loyihalarimiz asosida bozorimizni kengaytirmoqdamiz. Xavfsizlikni ta'minlash jarayoni tez rivojlanmoqda va so'nggi ishlarimizda yangi bilim va texnologiyalardan foydalanishda ortda qolmaslikka harakat qilmoqdamiz. O'zingiz qanday mashinada yurasiz? Menda 25 ta mashina bor. Ular orasida Bentley, Tesla va Ferrari ham bor. Qora Volga'da ham, Lada Pobeda'da ham yurishim mumkin. Amirliklarda yashaydigan yoki ishlaydigan o'zbeklar ko'pmi? Ular asosan qaysi sohalarda ishlashadi? Bilishimcha, bu yerda vatandoshlarimiz unchalik ko'p emas. Ular asosan savdo va mehmonxona turizm sohalarida faoliyat ko'rsatishadi. O'zbeklar va Birlashgan Arab Amirligi aholisi orasida qanday o'xshash va farqli jihatlar bor? Menimcha, o'xshashliklar juda kam, chunki Birlashgan Arab Amirligi o'ziga xos mamlakat. Dubayning o'zida 200 ga yaqin millat yashaydi. Bu savolga javob berishim qiyin, zero bu yerda barcha millat va dinlarga hurmat bilan yondashishadi. Ko'chada hindistonliklar Diwali bayramini, yevropaliklar Rojdestvoni nishonlashayotganini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda hamma amal qiladigan aniq bir hayot tarzi yo'q. Hamma o'ziga yoqqanicha yashashi mumkin. Albatta, mahalliy qonunlarga rioya qilgan holda. Hobbingiz nima? Hobbim avtomobil yig'ish. Men klassik modellarga va so'nggi rusumdagi avtomobillarga qiziqaman. Hayotda siz uchun muhim narsa nima? Oilam. Har kuni yanada yaxshiroq bo'lishga harakat qilaman. Oilamdagilarning hafsalasini pir qilmaslik men uchun juda muhim. Ona yurtingizga borib turasizmi? Vatanga qaytishni rejalashtirganmisiz? Afsuski, vatanimga tez-tez borib turaman deb maqtana olmayman. Keyingi yillarda ishga shunchalik ko'p vaqtim va kuchimni sarflayapmanki, yaqinlarim oldiga bora olmayapman. Ular menikiga mehmonga kelishyapti. Ayni paytda yurtga qaytishim haqida biror narsa deyishim qiyin. Lekin buni juda ham xohlardim, deya o'z intervyusini tugatgan Incas kompaniyasi rahbari asli Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida tug'ilgan Ulug'bekxon Maksumov.
Kanalımızı kuzatışta devam edin. Dasturlarımız sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat. Doimo o'zingizni ehtiyot qiling, qadrli qadrdonimiz.